xabaringiz bor joriy yilda mamlakatimiz bo'ylab yangi o'quv yili 6 sentyabrdan boshlandi an'anaga muvofiq barcha umumta'lim maskanlarida birinchi qo'ng'iroq chalinib maktabga ilk qadamini qo'ygan jajji o'g'il qizlarga 12 turdagi o'quv qurollaridan iborat prezident sovg'asi tantanali topshirildi ushbu tadbirlarda ishtirok etgan muxbirlarimiz xabar qiladi bayram tadbiri avvalda surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari so'z olib yig'ilganlarni mustaqilligimizning 30 yilligi bilan qutladi shundan so'ng mazkur akademik litseyda o'z kuch g'ayrati va shijoati bilan mehnat qilib kelayotgan qator ofitser va o'qituvchilar mustaqilligimizning 30 yilligi munosabati bilan unvon hamda nishonlar bilan taqdirlanishdi faol talabalarga faxriy yorliq va tashakkurnomalar berildi albatta biz bugun faxrlandik bularni shijoatidan bularni yurishidan g'ayratidan vatanga va xalqqa sadoqat bilan xizmat qilish eng oliy burchi ekanligi ko'rinib turibdi tü. bu litseyimiz fan olimpiada g'oliblari sport g'oliblari qolaversa oliy ta'limga kirish ko'rsatkichlari ham eng yuqoriligi bilan ajralib turibdi tü. bu albatta o'ylayman respublikamizdagi ichki ishlar akademik litseylari ichida o'sha surxondaryo akademik litseyining ham o'rni bo'lak ekanligini bugun his qildim shuningdek tadbir davomida akademik litsey talabalari tomonidan mustaqillikni vatanparvarlikni tarannum etuvchi sherlar aytildi quy qo'shiqlar ijro etildi sportning qo'l jangi turi bo'yicha ko'rgazmali chiqishlar namoyish ay qilindi aytish kerak mazkur tadbir o'quvchi yoshlarga yangi o'zbekistonga munosib farzand bo'lib o'z iste'dod va bilimlarini namoyon etishlari uchun ko'tarinki ruh bag'ishladi litseyimizda biz yoshlarga juda ham katta shart sharoitlar yaratilgan xususan o'qishimizdan tashqari madaniy dam olishimiz madaniy hordiq chiqarishimiz uchun kutubxona ham mavjud kutubxonamiz ichki ishlar akademiyasida hamda bir vaqtning o'zida alisher navoiy nomidagi o'zbekiston respublikasi kutubxonasiga ham to'g'ridan to'g'ri ulangan bundan tashqari sport to'garaklari muntazam ravishda ish faoliyatini olib boradi xususan ichki ishlar akademik litseyida o'ndan ortiq sport to'garaklari mavjud bo'sh vaqtimizda muntazam ravishda sport bilan shug'ullanib boramiz shundan so'ng o'zbekiston respublikasi ichki ishlar vazirining farmoyishiga muvofiq surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi mas'ul xodimlari tomonidan mustaqillik darslari o'tildi shuningdek ingliz tili fani bo'yicha ham tashkil etilgan let's live freely and proprosally in the new Uzbekistan shiori ostidagi mustaqillik darsida mustaqillik eng oliy ne'mat ekanligi uning qo'lga kiritilishi uchun chekilgan mashaqqatlar alohida ta'kidlanib vatan uchun xizmat qilish eng oliy burchimiz konseptual g'oyasi ilgari surildi litseyimizda juda ko'p o'quvchilarimiz xalqaro sertifikatlarga ega va darsdan keyingi bo'sh vaqtlarida ular bilan qo'shimcha ingliz tilida to'garaklar olib borib ularning kelajakdagi sohaviy bilimlarini yana oshirishga va hayotga e, tayyorlashga o'z hissamizni qo'shishga harakat qilamiz ma'lumot o'rnida aytish kerak ichki ishlar vazirligi surxondaryo akademik litseyi 2017 yilda tashkil etilgan ayni paytda bu ta'lim maskanining 2 uchinchi kurslarida uch yuz o'n nafar o'g'il qiz ta'lim olmoqda bu yilgi o'quv yilida belgilangan qabul kvotalariga muvofiq 1 kursga 150 dan ortiq talabalar qabul qilinishi rejalashtirilgan talabalarga 50 nafar malakali pedagoglar tomonidan yuridik ijtimoiy gumanitar yo'nalishdagi fanlar hamda xorijiy tillar bo'yicha chuqurlashtirilgan tartibda ta'lim berilmoqda joriy yilda litseyni tamomlagan o'quvchilardan 93 nafari oliy o'quv yurtlariga talabalikka qabul qilingan